Assalomu alaykum. Oilaviy telekanalida oila mundarijasi. Mundarijamizdan o'rin olgan bugungi mavzu muhokamasiga o'tishdan oldin studiyamizga kelgan aziz mehmon va mutaxassislar bilan tanishtirsam. Toshkent shahrining Olmazor tumanidagi Beruniy mahallasi yarashtiruv komissiyasi a'zosi islomshunos Muhammadxon Sultonxonov. Oilaviy psixolog Madina Shukurova. Huquqshunos advokat Maqsuddin Sirojiddinov. Falsafa fanlari nomzodi dotsent Muzaffar Ortiqov. Va muhtaram teletomoshabinlar guvohi bo'lganingizdek bizda yana bitta o'rindiq bor va biz yana bir mutaxassisni taklif qilganmiz, mahalla faollaridan birini va ular ma'lum bir sabablarga ko'ra ko'rsatuvga kechikibroq kelishlarini aytdilar. Vaqtdan unumli foydalanish uchun biz ko'rsatuvni boshlab turamiz. Barchangizni studiyamizda xush ko'rdik. Yana bir bor xush kelibsiz. Mana o'sha qornimda 9 oylik homilam borligida kim murojaat etdim. Mana hozir 10 oylik bo'ldi. Qizaloq, qiz farzand dunyoga keldi. O'shanda turmush o'rtog'imdan butunlay voz kechib, kechish maqsadida men murojaat etdim. Lekin turmush o'rtog'im men farzandini ko'rib, mehri tushib farzandiga yana qaytib kelishni boshladilar o'zimga. Sen bilan yashayman. Bolalarim bir emas, mana ikkita bo'ldi. Uyimdagi ayolim farzand ko'rmayapti. Uylangan ayolim dedi menga. Mayli, nima shu bolalar uchun ham qabul qilaman deb qabul qildim yana. Yaxshi bo'lar, zora men shu Allohning bir anaqasi tushib dedim, insof berib, insofga kirib dedim, shu farzandlar uchun dedim, o'sha ichkilikni ham tashlab dedim, yaxshi yo'lga kirib, balkim endi ishlab pul toparlar, bolalarni boqar deb o'ylovdim. Mana turmush o'rtog'im radomga o'sha bordim, o'sha vaqt soati kelganda. Lekin o'sha paytlari o'sha oldingidek ahvolda edi. Hatto bolasini ham roddomdan olib chiqmadi. Familiyasini ham bermadi yana. Xuddi birinchi farzandi qandoq bo'lsa, ikkinchisi ham xuddi shundoq bo'ldi. Familiyasini ham bermadi, bolani roddomdan ham olib chiqmadi. 3-4 oylikdan keyin bola qo'lga ko'zga ko'rinadigan bo'lgandan keyin kelishni boshladi. Qaynanam bilan ham nizo bo'ldi. Telefon orqali qancha tortishib qoldi. Sarvinoz, uyda nechinchi farzandsiz? Mamma? Ota uyingizda. 4-chi farzandman. 4-chi farzandsiz. Sizga ota-onani munosabati bo'yicha siz nima deb o'ylaysiz? Siz suyukli farzand bo'lganmisiz? Ha. Ha. Sizni shu hayotingiz davomida to turmushga chiqquningizcha ota-onani munosabati sizga nisbatan qanaqa bo'lgan? Men chunki ota-onam uzoqda bo'lganlar-da, Samarqandda bo'lganlar. Men Toshkentga turmushga chiqqanman. Men ko'proq qaynonam uyida, qaynona qaynatam o'g'illarim bilan yashatdim. Ota-onam bilan unaqa ko'p telefonda ham gaplashmasdim. Bir yilda bir marta yoki Sarvinozni holatidan kelib chiqib bitta shuni aytishim mumkinki, Sarvinozda hozir o'ziga bo'lgan ishonch yo'q. Inson hassasini bir marta yo'qotadi. Siz qayta shu narsani qilyapsizmi? Demak, sizda hali o'zingizda shu narsani o'zgartirishga, hayotga boshqa ko'z bilan qarashga, baxtli hayotga qadam tashlashga tayyorgarlik yo'q. Parda ortidagi shaxs ayolimizdan so'ramoqchi edimki, farzandlaringizga metrika guvohnoma olganmisiz va kimni familiyasini bergansiz? Olganman farzandlariga, faqat o'zimni nomimga oldi. Mana yaqinda bir oy bo'ldi. Sud orqali otaligini tiklattirdim. Endi familiyasini berdilar. Uni ham sud orqali qildirdim. Xo'p. Endi parda ortidagi mehmonimizga bitta savolimiz bordi. To'g'ri, biz hozir oldin ko'rsatuv bo'lganligi sababli ushbu ko'rsatuvda ishtirok etgan mutaxassislar oydinlik kiritishdi oldingi holatga. Lekin mana shu oldingi ko'rsatuvga qaysidir sabablarga ko'ra murojaat qilganlar, mana hozir bitta narsani bilmoqchimizki, ikkinchi marta
studiyaga maslahatga, mana mutaxassislarga maslahat bilan murojaat qilishini asosiy maqsadi sababi nima? Avval shunga oydinlik kiritaylik. Muhokamaga kirib ketishdan avval maqsadlarini bilib olaylik va shu maqsaddan kelib chiqqan holda qo'limizdan kelgancha qonun doirasida yoki bo'lmasam o'sha shariat qonunlari asosida qo'ldan kelgancha maslahat beraylik. Diniy tomondan shunday bir maslahat berish kerak bo'ladi-da. Shariatimizning oliy janobligini qarangki, ayol kishi hech qachon jamiyatda nafaqasiz, yordamsiz qolishi mumkin emas. Men buni kichkina misollar bilan keltirib aytib beraman, singlim. Mana farzand dunyoga kelgan paytida o'g'il bola bo'lsa ikkita qo'y so'yiladi. Qiz bola bo'lsa bitta qo'y so'yiladi. Buni ma'nosi, uzviy ma'nosi erkak kishini oldida otani burchi tugadi. Balog'at yoshiga yetgandan keyin undan o'tib uylanishlik uchun erkak kishi o'zi uchun o'zi mol topsin va o'zi uylansin. A qiz bola uchun nimaga bir marotaba qo'y so'yildi? Qiz bola balog'atgacha ham otani zimmasida bo'ladi, turmushga uzatishligi ham otani zimmasida bo'ladi. Ikkinchi qo'yni uni nikohida so'yib beradi. Shu ma'noda. Undan keyin bu qiz turmushga uzatilgan ondan boshlab uni 100% ta'minoti nafaqa deb aytamiz shariat nuqtai nazaridan erkak kishining zimmasiga o'tadi va ayol kishi bunga sherik hisoblanmaydi. Hamma ta'minot 100% erkak zimmasida. Agar deylik, mana shunga o'xshagan ma'lum bir sabablarga ko'ra erkak kishining nomardligi deb aytamizmi, u kim bo'lishigidan qat'iy nazar, qanaqa inson bo'lishigidan qat'iy nazar erkak degan nomga dog' tushirayotgan insonlar safidan deb baralla ayta olamiz. Chunki biz o'zimiz uyalib o'tiramiz mana shu o'rinda. Jins vakillarimizga shunaqa gap so'zlar bo'layotganligidan biz xafa bo'lib ketyapmizki, bu insonga qanchalik bu ta'sirga ega yoki yo'q, bizga bu narsa qorong'u. Endi qarangki, aytiladiki, bu ayollik qavmi qarindoshlariga qo'yiladi. Bu insonni endi o'sha moddiy ta'minoti toki shu farzandlari oyoqqa turguncha bu qizimiz o'zlariga kelib olgunlaricha aka-uka qavmi qarindoshlarda birorta erkak bo'lsa, g'ururli mana shu mani jiyanim, mana shu mani qarindoshim, buni vujudida meni qonim oqiyapti degan bir inson bo'lsa, mana shu inson otalig'iga olish kerak endi bu o'rinda. Va mana shu singlimizga g'amxo'rlik qilib, farzandlariga g'amxo'rlik qilib deylik. Agar shu ham yo'q. Masalan, bularni qarindosh urug'larini ichida birorta shu ayolni otalig'iga oladigan inson bo'lmasa, unda bu haq jamiyatga yuklanadi. Mana shu hududda yashab turgan barcha insonlar bunga javobgar bo'ladi. Ularning ichida bitta begona inson bo'lsa-da, mana shu jamiyatimiz a'zosi bir o'zbek ayoli, musulma ayol, mana shu insonga biz yordam berishimiz kerak deb hech bo'lmasam bitta inson bular uchun yordam berishligi kerak. Agar birorta inson yordam bermasa, jamiyatdagi hamma erkaklar gunohkor bo'ladi. Mana shu bitta ayol uchun, bitta ayolning taqdiri uchun mana dinimizda muqaddas dinimizda ayollarni qanaqa darajada qo'llab-quvvatlash kerak. Va aksincha kechirasiz, shu din nomi bilan ba'zi yomon xatti-harakatlar mana shu kabi insonlarning xatti-harakati go'yoki mana shu muqaddas dinimizga go'yoki tosh bo'lib o'tayotganligidan biz ozgina xafa bo'lamiz. Shuning uchun singlimizga mana shu holatki qavmi qarindosh, mayli amakidir, mayli tog'adir, biror yaqiningiz bo'lsa, singlim, mana shu holatingizni ochiq-oydin ayting. Bu or hisoblanmaydi, balki shu qarindoshlaringizga burch bu. Mana shu qarindoshlaringizga majburiyat mana shu narsa. Agar ularni ichidan birorta sizni ta'minotiga qaramog'iga oladigan inson topilmasa, unda shu mahalla shu narsani bilish kerak. Men o'ylaymanki, albatta bir inson chiqadi. Va bu singlimizga o'sha farzandlarini balog'at yoshigacha toki o'zini tutib olguncha ko'mak bo'ladigan bir asos bo'ladi. O'ylaymanki, singlimiz hozir mana shu 4 nafar farzandni ta'minotini o'ylayaptilar. Chunki o'zlari yosh bolalar bilan o'tiribdilar. Ishlash uchun hozir imkoniyat yo'q, bolaga qarashlari kerak, to'g'rimi singlim? Ha, to'g'ri. Mana shu o'rinda men shunday maslahat bergan bo'lardim. Singlimizga mana shu tomonga qaradi. Menda ham bitta maslahat bor ediki, Sarvinoz. Mana bugungi yangi O'zbekistonda xotin-qizlar va yoshlar masalalari bo'yicha yangi ish tizimi belgilandi deb hozirgi paytda hukumatimiz, davlatimiz, rahbarimiz sizlarga bildirayotgan juda katta g'amxo'rlik haqida yozilgan. Birorta bir odam yolg'iz qolmaydi. Birorta bir odam yetim emas. Albatta davlat qaramog'iga oladi. Beganalarni bolasini o'zini bolasidan yaxshi qilib tarbiyalayotganlar bor. Shuning uchun hozirgi paytda ana o'sha yerdagi hokimiyat, mahallaga albatta uchrashing. Bundan keyin endi o'sha ligi xatoni
yana takrarlamasayız deb maslahat beraman xolos. Endi hozir bitta narsaga ham e'tibor beraylikda. Moddiy ta'minotdan ko'ra ko'proq bularning asosiy maqsadi u shaxsdan mehr muruvvat qilyaptilar bular. Hali biz uchinchi gapidan beri ta'minot masalasini eshitmadik. To'g'ri, o'sha aliment masalasini bir marta to'lamayman degan gapini eshitgan bilan menga ta'minlanmayapti degan yo ta'minotiga muhtojman degan fikri bermadi-da. Faqatgina u shart qo'yibdi-ki, mana oldimi kelsin yoki u bilan yashasin. Shundan bir narsa ko'rinadiki, ta'minotdan ham ko'ra u odam boyagi biz yoqtirmayotgan, biz shaniga chiroyli gaplar gapirgan qo'shtirnoq ichida shaxsdan mehr muruvvat kutyapti. Mehr kutyapti, ochiqroq aytganda. Biz o'sha tarafidan balkim maslahatni o'sha tarafdan ko'proq berganmiz ma'qul. Mana psixologimiz hozir mana kutmagan odam. Voqealikni eshitdik, ko'rdik, bildik. Bular o'zlariga yarasha xulosani, taklif tavsiyani berdilar. Biz harakat qildik bog'lanishga. Bog'lana olmadik. Voqeani baribir psixolog sifatida mohiyatini to'liq anglab yetdingiz, to'g'rimi Madina opa? Qanday yordam, qanday tavsiya, qanday taklif, qanday yo'l ko'rsatasiz? Yo'l bitta, u ham bo'lsa, ana shu psixologga murojaat qilsalar va ular bilan ishlansa, albatta ana shu dasturga nuqta qo'yiladi. Chunki inson yashar ekan, butun umr mehrga zor o'tadi, mehrni ko'pi yo'q. Mehrni ko'paygani ma ko'rmaganman. Mehrga to'ymas ekan, bularga faqatgina hozir bular aytib o'tdilar, ana shu mehr kerak bo'lyapti. Mehrni albatta shu insondan olish shartmikin? Yaxshi insonlar juda ko'p. Ana shularga murojaat qilish uchun, ulardan qandaydir bir munosabat tug'ilishi uchun ular o'zlarini o'zgartirishlari kerak. Demak, bularga maslahat bitta, u ham bo'lsa psixologga murojaat qilishlari kerak va men juda xohlardim ota-onalarimizga murojaat qilardim. Qizlarimizni erka qilib, o'ziga ishonadigan, o'zini qadrini biladigan qilib o'stiraylik. Ularga tarbiya berayotganda faqatgina shu erkak kishi ustun, ha ustun, oilamizda doimo ustun bo'lgan. Lekin qizlar ham, ayollarimiz ham o'zini azgina bo'lsa-da qadrini bilib o'sishini juda xohlardim va qizlarimizga tarbiya berayotganimizda albatta ular bilan maslahatlashib, ota-ona bilan maslahat qilib, kattalar bilan maslahat qilib, azgina ana shu kattalarga ham quloq osish kerakligini o'zlariga bir xulosa qilib olishlarini juda xohlardim. Rahmat. Men bitta fikr berishdan oldin savolim bordi bularga. Mana hozir o'zingiz necha yoshdasiz? 36 yosh. Katta qizingizning yoshlari nechida? 15. 15 ta. Agar e'tibor beradigan bo'lsak, mayli, har bir inson mehrga zor. Lekin mehrli olish uning huquqi. Lekin mana hozirgi gapingizdan ko'rinadiki, katta qizingiz 15 yoshga to'lib qoldi-da. Siz faqat o'zingizning mehringizni bilan shug'ullanmasdan ko'proq menimcha farzandlaringiz ham kelajagi bilan ularni ertangi bugungi tutayotgan kuningiz ertangi ularni hayotiga qanday ta'sir ko'rsatishini ham bir o'ylab ko'rishingiz kerak. Nimaki to'g'ri, mana sizni men mehrdan mahrum qilmoqchi emasman. Siz bu narsaga umidsiz bo'ling demoqchi emasman. Har bir inson mehr o'zi nima deydi, o'sha hurmatga sazovor bo'lishga haqli. Siz ham haqlisiz shu o'rinda. Lekin shu bilan birga mana 15 yoshli qizingiz va farzandingiz voyaga yetib qopti uju farzandingiz. Shuni ham taqdirini ham kelajagini ham ertangi hayotiga sizni bugungi tutayotgan yo'lingiz ta'sir qilmasligini ham o'ylashingiz kerak deb o'ylayman. Vaqti kelgan deb o'ylayman bu narsani. Sizni tabiiy ko'rinib turibdi fikrlaringizdan Sarvinoz, baribir o'sha arosat sizni har kungi bir xil o'ylovga chorlaydi-da. Nima qilsam, keladimi, kelmaydimi, yashaydimi, yashamaydimi? Bitta maqsadni ham ular qila olmayaptilar-da yoki qo'yib yuborsinlar. Men hali javobimni ham so'radim. Javobim bering bunda deb. Xo'p, siz telefon raqam so'radik, oydinlik kiritaylik dedik. Bergan raqamlarni hammasi bog'lanish imkoniyatiga ega bo'lmayapti. Shahlo, bu yerda bu ayolning maqsadi bitta, baxtli bo'lish. Hamma ayol ham baxtli bo'lish. Lekin mana o'zimni dasturim bor, baxt bu odatdir degan. Sizni to'rtta farzandingiz bor ekan, Sarvinoz. To'rttalov ham sog'lom. To'g'rimi? To'g'ri. O'zingiz sog'lomsiz, to'pi to'g'rimi? To'g'ri. Es-hushingiz,
Joyida to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Ha. Demakki, siz xulosa qila olasiz. Iltimos. Ana shu farzandlaringiz uchun yashasham sizga hozir kerak. Chunki farzandlar hozir sizni boricha qabul qilmoqda, lekin ozgina qoldi. 2 yil ichida katta farzandingiz xulosa qilishga, o'zini fikrini sizga ayta olish huquqiga ega bo'ladi. Ana shunda undan yog'iladigan dashnomlardan o'zingizni qayerga qo'yishni bilmay qolishdan qo'rqmaysizmi? İltimos, nafaqat o'zingizni, farzandlaringizni ham o'ylang. Hozir ayni damda farzandlarni katta qilishni, o'zingiz bor narsalarga, hozirga yashayotgan hayotingizga shukr qilib turib, baxtli bo'lishni o'ylang. Baxtni boshqalardan qidirmang. Baxtni o'zingizdan, o'zingizni ko'nglingizdan qidiring. Atrofingizdagi sizni shirin-shirin farzandlaringizdan ko'ring. Atrofingizda juda ham bir yomon holat emas, chunki yeydigan ovqatingiz, taomingiz, ustingizda bir yashaydigan xonangiz, tomingiz bor deyiladi bizani qadimda. Shularni hammasini bir har kuni sanasangiz, men sog'lomman, farzandlarim sog'lom, ish-hushim joyida, biror birini ish qilsam qila olaman degan narsani sanab o'tsangiz ham baxtli bo'la olasiz. Har bitta vaqtingizni, har bitta bir soniyani sanab o'tsangiz va shukr qilsangiz, ana shu baxtni to'yasiz. Baxtni boshqalardan qidirmang, o'zingizni qalbingizdan qidiring, farzandlaringizdan qidiring. Ana shunda siz ana shu insonga bir murojaat ham qilmaysiz. Sizda ana shunga bir anaqa ham qolmaydi. Zarurat qolmaydi. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Uzr, sizni oilaviy telekanali Oila mundarijasi ko'rsatuvidan bezovta qilyapmiz. Ayolingiz ismlarini aytmayman, chunki ismlarini biz studiyada o'zgartirganmiz. Ayolingiz, ikkita farzandingiz bor. O'sha ayol bizga murojaat qildilar. Gap nimadaligini bildingizmi? Nechta farzand bor? Ikkita. Bugungi kunda ularni qaysidir ma'noda arosatda qoldirayapti ekan siz, sizni oilangiz. Yashab, to'g'ri yashamayapsiz. Yashamasdan umuman bu holatga ham o'tmayapsiz ekan. Bular avvalo o'sha qonuniy nikohdan o'tmoqchi bo'lgan jarayonlarida siz o'sha jarayongacha yetib kelishga qadam tashlab, lekin oxirgi qadamni tashlamasdan aldab ketibsiz, to'g'rimi? Yo'q, to'g'ri. Mayli, siz ham Sarvinoz, ismingizni Sarvinoz deb o'zgartirdik. Siz murojaatda ularni ismlarini aytmang, iltimos. O'zingiz parda ortdasiz, ismingiz o'zgardi, ularni ham ismlarini Komil deb o'zgartiramiz, maylimi? Siz rozimisiz? Qo'ng'iroq qilayotgan insonimdan so'rayapman, rozimisiz? Komil. Aslida nima gap bo'lgan, qanday holat? Mana mutaxassislarimiz hozir bu yerda juda bir tushkun holatda bularni taqdirini yoki bo'layotgan holatlarni o'ylab va taajjublanarli, ajablanarli holatda o'tiribdilar. Aslida nima bo'lgan, qanday holat? Siz ichkilikka berilgan inson ekansiz. Marhamat. Marhamat. Bu sizga berilgan informatsiya, noto'g'ri informatsiya berilgan. Xo'p. Birinchidan, ichkilikka hech kim ro'yo qo'ygan joyi yo'q. Yil qatori mayli bayramlarda yoki xalq vaziyat bo'ladi-yu, erkak kishi bo'lgandan keyin yaxshi ko'rasizmi deb so'rayaptilar mutaxassisimiz. Kimni? Farzandlaringizni. Albatta. Nima uchun farzandlar bilan yashayapsiz? Farzandlarning onasiga nisbatan ko'ngliz qanaqa? Yaxshi. Yaxshi. O'zingizning maqsadingiz qanaqa? Bu narsani qanday tushuntirsam ekan, bu telefon gap emas, bu darajaga yetib kelguncha o'tdi, ko'p ta'sir bo'libdi. Ha. Bu nima dedi, qanday tushuntirsam ekan? Uni tasvirlash qiyin-da, masalan, telefon orqali, anaqa.
Menga masalan hozir oson emas. O'zimga. Nimasi osonmas? Nimasini tushuntirish qiyin? Nimaga yoki yashab yashamayapsiz? Yoki yashamasam? Yoki javobimni bersam? Butunlay uzilib ketmayapsiz. Nimaga qonuniy nikohdan o'tmagansiz? Bo'lgan yaxshi savol bo'ldi, lekin javob bera olmayman. Komilbek, uzr, sizga men bir narsani so'ramoqchiman. Sizda 2 ta farzand bor, to'g'rimi? Albatta. Mana shu farzandlar sizni vujudida sizni qoningiz oqayapti. Mayli o'sha bularni onasiga nisbatan muomalasi qanaqaligi bizga qorong'u. Mana shu farzandlarni ta'minoti deylik masalan, to'g'rimi? G'amxo'rlik sifatida onasi bilan yashasangiz, yashamasangiz, biz bu narsaga biror narsa deya olmaymiz. Lekin farzandlarni ta'minot haqida nima deysiz? Kelajakda mana shu inson bo'yi uzun bo'lib, kelajakda shunda yoshga yetadi, siz bilan bo'ylashadi. O'sha paytda sizdan bir savol qilib so'raydi. Siz meni dunyoga kelishimga sababchi bo'lgan ekansiz. Meni ta'minotimga qaradingizmi? Meni ta'minotim bilan shug'ullandingizmi? Degan o'rinda qanaqa javob beraman deb o'ylaysiz? Ta'minotni qanaqangi darajada qilyapsiz? Men hozir hozirgi paytda ochiq aytadigan bo'lsam, sal mana imkonim sal qiyinroq sharoitga tushdim. Chunki nima desam, agar 2000 shimni ayrilganim 2010 yil ayrildim. O'zimni mutaxassisligim bo'yicha. Bundan chiqib hozir mana har xil joylarda ishga harakat qilyapman. Endi qo'limdan kelguncha mana masalan o'zi ham biladi. Men yonimda bo'lsa hech qachon men qizg'anmaganman bolalarimdan. Komilbek, menga aniqroq qilib aytsangiz iltimos. Javob bermaslikka huquqingiz bor. Deylik masalan farzandingiz bilan birga yashab turgan paytda ta'minotini qilganmisiz? Qo'limdan kelguncha qilgansiz, shundaymi? Albatta. Endi men sizga javob beramanki, u bilan yashamay turgan paytingizda ham xuddi shu ta'minot qilishingiz kerak, farzandlaringizni ta'minotini. Masalan, qo'limdan kelguncha qilyotman, uni o'zi ham biladi-ku. Ehtimol mana shu ta'minot yetarli bo'lmayotgandir, balki mana shu nuqtai nazardan murojaat bo'layotgandir. Biz shu narsaga go'yoki bu o'rinda guvoh bo'layapmiz. Mana shu narsani baribir o'sha aytib qo'yish o'zimizga loyiq deb bilamiz. Biz hali bu dunyodan keyingi hayotda ham yashalamiz. Mana shu hayotda albatta har bir dunyoda qilgan ishimizga savol javob qilinamiz. Shuning uchun sizni oldingizda juda ham katta savol javob turibdi. Mana shu savol javobga harakat qilib, mana shu farzandlaringizni ta'minoti bilan shug'ullanishingizni har qanaqangi o'rinda farzandlaringizni esingizdan chiqarib qo'ymasligingizni men mana shu o'rinda maslahat bergan bo'lardim. Gaplariga qo'shilsaman, to'g'ri aytdilar. Men masalan yana bir maslahat bor, Komiljon deymizmi, esingizda? Hozir bandlik xizmatlari shu qadar faol ishlayapti. Ishsizman deb o'tirgan odam u faqat dangasaman deyish kerak, to'g'risini aytish kerak. 10 yil bo'pti, birorta bir joyda nahotki ishsiz. Minglab, yuzlab korxonalar juda katta mablag' oylik beradigan bo'lib ishga chaqiryapti. Shuning uchun bolam, hali ham kech emas. Erkak kishisiz. Ayoldan yo'lkira olish uchun agar shaxsan men ayollarga boqmanda bo'lishdan og'ir sharmandalik bu. Bilaman bu narsani. Bilaman. Lekin bolam. Bularga ayol kishiga mutaxassis men otaman rahmatidan shunda o'rgatdim. Hozir yo'lkirani olib ketdim. Siz mana bandlikka deb mana qo'ysiz. Men murojaat ham qildim o'sha bandlikka borib. Xo'p, xo'p. Bandlikka borganimda yo'q joyda borishdi. Bordim, 1-2 ta joyga jo'natdim, suhbatdan o'tdim, anketani to'ldirib ketaverib, telefon qilamiz dedi. Komiljon. Kuch quvvatingiz bormi? Komiljon, kuch quvvatingiz bormi? Bor, xudoga shukr. Sog'lig'ingiz joydami? Mardikorlik qilib bo'lsa-da ishlashingiz kerak aslida. Kunlik mardikorlik qilgan inson oilasini bemalol tebratadigan darajadagi xizmatlar to'lib toshayotibdi. Men sizga kechirasiz-u, ba'zi o'sha qonunlar bo'yicha kutib turib band bo'linadigan ish haqida gapirmayapman. Kunlik mardikorchilik uchun agar haq olib, mana shu farzandlaringizga shuni ta'minotini yetkazadigan bo'lsangiz, o'shani o'zi kifoya qiladi aslida. Faqatki biz o'zimiz shariat nuqtai nazaridan hatto shu narsaga ruxsat qilingan bo'lanadi. Bir inson murojaat qiladi bir ulamoga, uni xizmati shariat bo'yicha halol bo'lmagan xizmat bo'ladi. Aytadiki, men mana shu xizmatdan boshqa halol bo'lgan farzandimni luqmasini pokiza qiladigan bir xizmatga o'tmoqchiman deganida bu ulamo maslahat beradilarki, hattoki yangi xizmat turini topmagunizcha shu xizmatingizda ishlab turing.
Çünkü farzandlarınızın ta'minoti bor, oilangizning ta'minoti bor deb turib ruxsat bergan o'rinlari bo'ladi. Va bu yigit undan ham ko'ra katta tavakkalchi bo'ladiki, Alloh taolo deydi. Agar haloldan bo'lgan eshigini ochib qo'ymasa, haromdan bo'lgan eshigini yopmaydi deydi. Ya'ni men mana shu narsaning haromligini bugun bildimmi deydi. Mana shu bugun voz kechamanda halol bo'lgan xizmatga band bo'laman deb va mana shu kelajakda katta bir nüfuzga yetadi mana shu tijorat sohasida ham mana shu inson o'zini qat'iyati bilan. Shuning uchun Komiljon ukam, men sizga maslahatim bu sizni o'zingizga bog'liq har bitta narsa. U falonchi ish taklif qildi, fismadonchi ish taklif qildi, kechirasiz. Biz ham ma'lum bir soha xodimlari bo'lishimizga qaramasdan mana shu joydan ketib ehtimol ba'zi qora ishlarni qilamiz. Siz bu narsani ko'rmagansiz. O'sha qora ishlarni qilib, o'rni kelsa kullab, o'rni kelsa soatlab oilamiz uchun mana shu ish qilishni o'zimizga ortib bilmaymiz. Shuning uchun mana shunday bir holatda yurimizki, sizga ham maslahatimiz shu. Mana shu erkak degan bir nomga munosib inson bo'ling. Erkak degan nomga munosib loyiq inson bo'ling. Hech bo'lmasa shunaqangi siz orzu qilgan xizmat topilgungacha kunlik xizmat qilib turishingizni va mana shu norasida go'daklaringizni toki aqlini, kuchini, quvvatini qo'lga kiritgungacha ular uchun mana shunday fido inson bo'lishingizni sizga men maslahat berib qolgan bo'lardim. Eshityapsizmi? Eshitaman, eshitaman. Qonuniy tarafini oladigan bo'lsak, to'g'ri, qonuniy nikohdan o'tmagan. Lekin hozir farzand masalasi turibdi. Farzand masalasi turgan joyda bular o'zlari ham aytdi, sud orqali otalik belgilangan. Otalik belgilanganidan keyin ota deb o'sha familiyasi o'tgan odam hozirgi kunda shariat jihatdan ham o'zimizning qonunchilik, oila kodeksi jihatdan ham farzand oldida uni voyaga yetkunga qadar ta'minot berishga majbur. Demak, biz masalani mana shu tomondan ko'ramiz. Muhtaram teletomoshabinlar, noto'g'ri qarash, noto'g'ri tushuncha bo'lmasligi uchun men yana savol berdim mutaxassislarimizga. Demak, biz masalani shu tomondan yondashamiz. Lekin bu yerda voyaga yetmagan farzandlar bo'lganligi uchun ular hozir o'sha kimmidir otani ta'minotiga muhtoj bo'lganligi uchun kelgusida mana shunaqa to'qnashuvlarga kelmasligi uchun boshqa shaxslar ham mana hozirgi erkaklarimiz ham ayollarimiz ham kelgusida shunday vaziyatga tushib qolmasligi uchun ham bu masalaga oydinlik kiritish kerak. Bu o'rnak bo'lish uchun boshqalarga. Boshqalarga o'rnak bo'lish uchun. Aynan parda ortidagi mehmonimiz ahvoliga tushib qolmaslik uchun mana hozir aytayotganlarki, turmush o'rtog'i deya olmaymiz, o'sha farzandlarining otasi ular ham hozir mana ishsiz 10 yildan beri ish qidirib yuraman deyapti, lekin zimmasida majburiyat bor, farzandni boqadigan. Ana endi o'sha inson avvalambor majburiyatdan oldin o'sha mana shu vaziyatga tushib qolishdan oldin rad ishi yo'q ekan, ta'minoti bilan bir anaqa qolish kerak edi. Yoki shunaqa vaziyatda ekan, nima qilardi har birini ko'ngliga qo'l solib, yoki har bir inson o'ziga qandaydir bog'lab qo'yib. Mana shu bu nuqtai nazardan gapirmoqchimizki, ko'rib turgan tomoshabinlarimiz buni biz kimgadir o'rnak bo'lish uchun emas, o'ziga xulosa qilish uchun. Bu yerda aynan boshqa yoshlarimiz, boshqa oilalarimiz aynan shu ahvolga tushib qolmasligi uchun. Xo'p, bu savolni berishim balkim noto'g'ridir. Sizni oilaviy masalangizga aralashishni xohlamayman ham. Lekin nima sababdan birinchi turmushingiz buzilgan? Nega birinchi turmushingiz bilan hayotni davom ettirmagansiz? Komil. Eshityapsizmi? Eshitaman. Nima sababdan? Xohlasangiz javob bermang yoki javob berishni xohlamaysizmi? O'zingiz tushunmovchilik keladi. Nima deysiz? Tushunmovchiligi. Bu aytayotgan hozir tushunmovchilik emas, 10 yildan bir ishsiz. Bu 10 yildan bir ishsiz deganda bu 10 yildan bir ishsiz yurtdi degani emas bu. Bular aytgan Xudoga shukr, men bu ko'chada tanish bilish oshnalar unisi bilan bunisi bilan qilib rizq nasibam terib yuribman. Xo'p. Birinchi qo'limdan kelganicha mana o'zidan ham masalan so'rashingiz mumkin. Qo'limdan kelgancha borim bo'lsa birinchi bo'lib o'sha bolalarimni oldiga o'taman. Onamni oldiga o'tmasam ham birinchi bo'lib bolalarimni oldiga o'tib kamchiligi bo'lsa harakat qildirib to'ldirish kerak. Nima kerak bor hozir hamma qovoza qilib hammani oldib.
Ben sizi hemen yakka ovoza kımadım. Ben sizi kaç ondan beri, iki yıl bana kızı tutulmuştu. Uylengenizden beri edip ki ben. Ya bana din, ya onu din, ya bana kuy var indim. Yakın değilim şu narsa için yüzde cencal oldu. Bana keçeyim, keçeyse keçki payet kayıtıp gelemedi. Çok ana, o halimle oturamadı, ne kayıtıp gelemedi deyiz bana. Doğru mu? Bana yoksuz. Ben ne makale? Her doyum hazır kayıtıp gelemedi deyizse koçup gitersiz. Bu uyunamaz ki. Ya bana deyin, ya onu deyin. Bir tane tellendi. Siz hemen iki de hayat kalsın. Siz iki de hayat haklısınız. Haklısınız uyadı, haklısınız bir yada. Kelasız şirin avukatınızı kılaman, kütlemen. İyisiz içerisinde buldum. Ben ertege kelemen ya inliğe kelemen deyip gitip kalasız. Sizge telefon kılaman, telefonlarız uçu. Haklıgen payıttı. Kesel buluşumuz boşanıza bu. Haklıgen payıttı. Kılayman sizge çöle telefon kılıp. Ben oğayınızı kılaman, konu kuşunuzu kılaman, hemen yoldan sizi kıdıraman. Mart bulayım diye şu benim hatunum, şu benim ikide bolam dup, onu yüzdeki ayolge etsiz, uşayan insan ki düşünendik, demek ki bir kitap iş kılasız ondan. Demek ki ondan korkasın mı şunca ali? Hakikati yapırın diye onda. Bana kızız kaleskadan yıkıldı. Neçi yüz mili doğru yazı verdi, o verdiniz mi? Konu koştum sonra yatıptı benden. Bolay ne oldu? Yürü doktorga abar. Ula maşinası da abar bab gibi yürüptü. Bura ula uyla bir yatıptı sizi bolayızı. Lekin siz uyla geniz yok ki. Mayla kımen ki iş narsa. Fakat uyuzda bir mal ol. Telefon kıyanımda şuna kurtarıp. Onası ne oldu? Bolam ya ne oldu deyin. Üzüldü. Bana hakikat kayadı. Kerep etti ben topamayım ben uyudan. Ama ben topamayım ben. Komiljon, ben sizge bitti maslahatımda, yürüyüş sıfatıda boya turmuş ortalarınızda yaplarından ben aliment olamayım ben, 15 sütkü oturup çıksam oturamam, bundan aşağı oturursam oturamam, ben bu mecburiyetten kurtulamam ahir akıbet degen gapni gapirgan eken sizde. Şimdi kançalı doğru ben onu muhakeme yapmak istemezim ben, eğer hakikatten şu gapni gapirgan bo'lsangiz, bitta narsani esizden çıkarmayın. Aile kodeksiga ko'ra siz, o'sha sizi farzandingiz şu. Gerçi aileniz bu meseleyem, otalik hukuk bilgilengen, siz 18 yaşa kadar şu farzantına terbiyesi de iştirak etişke ve maddi taraftan tamamlaşke sizi mecburiyetiz. Siz mecbursuz şu narsaga. Bu sizler, şu mecburiyetten sizi 15 sütkeye mi azat kımıydı? Başka muddetten sizi azat kımıydı? Şu narsan hiç kaçan esten çıkarmayın. Bana böyle şariat tarafından ettiler. Hakikaten o şunarlı. Lekin konu noktaya nazardan hem, sizin mecburiyetiniz bu. Mayla farzdan bilen konuşturuş hukukiz buluşu mümkün. Lekin mecburiyet. Hukuktan ucuz azat kılışız mümkün. Lekin mecburiyetten sizi hiç kim azat kılamıyor. Siz mecbursuz. Kılarsız o narsana. Farzdan. Bitti. Hemen narsa. Bana hemimiz etemiz. Geleceğimiz bizden farzdanlarımız. Yurtumuzu hem geleceği farzdanlarımız. Bana doğru ettiler. Yurtke kanaka farzdan gerek. Yurtke sağlam, akıllı, baktlı farzdan gerek. Akıllı, baklı, sağlam farzantı kim dünyaya keltiradi? Ota, ona keltiradi. Ona başka joyda bo'lsa, siz başka joyda bo'lsangiz, ikkalangiz bir-biringizni tushunmasangiz, bir-biringizni muhokama qilsangiz, qanaqa farzand tarbiyasi to'g'risida gap bo'lishi mumkin? U farzanddan biz kelgusida qanaqa vatan uchun yoki sizni ertaga hurmat qiladigan farzand bo'lishiga qanaqa biz kim kafolat bera oladi? Siz shu taraflarni o'ylang. Mayli, u moddiy tarafi başka tarafı, ortaylardaki münasebet usulan işiyle. Lekin farzandlarınızı geleceği sizi kızıktıradı mı? Farzandlarınızı keyingi baxtli hayatı sizi kızıktıradı mı? Elbette. Siz elbette şunki gamxo'rlik qilish sizi majburiyatingiz ku. Şu narsani siz his qilasiz mı? Şu narsani siz esdan chiqarmang. Mayli u oilaviy munosabatingiz usulan işiyle. Oilaviy munosabat hiç kim aralashga haqqi yok. Lekin farzandingiz to'g'risida gap ketgani uchun men bu voyaga yetmagan norasida go'daklar ularning aybi nimada? Mayli sizlar xatoingizdir bu. U tarafni ham xatosidir, bu tarafni ham xatosidir. Biz hech kimni ayblamoqchi emasmiz. Lekin to'g'ri mo'ljallanmagan turmush bu. Voyaga yetmagan norasida go'dakning aybi nima bitta? Nima uchun sizlarning aybingiz uchun u qandaydir kasal bo'lsa yoki muhtoj bo'lib qolishi mumkin. Nimagadir muhtoj bo'lib yashash kerak u. O mana shu savolni nega menga berib yuborsizlar? Mana o'ziga ham beringlar. Bitta sizga emas, ham ikkalangizga aytamiz. Mana mana shu yerda yuzgaman peshkom borganman. Uni o'zi ham biladi, onasi ham biladi. Yomg'irda jalada qolib, qurib keladi, borib ertasiga peshkom qaytib kelganman. Yaqin joy emas bu, pastda 30 km bordim. Shu minnatdorchilik, shu darajaga chopib keldim. Men bolalarimni voz kechmaganman.
İkinci de, kanun noktayı nazardan doğru. Erim hatunam, yani biz er hatun diyal mıyız? Farzandı atası, anası sıfatı da ikkaleyle ten hukuki egesiyle, ten mecburiyetki egesiyle. Ben bunu nasıl hem yapırmak için basmadım. Lekin farzand hazır bu ayoldi. O'sha issig'idan ham, sovug'idan ham hozir ko'proq bu ayol xavori bo'ldi. A siz olsangiz 2 kun, 3 kunda olayotgan ekan. Shu nuqtai nazardan men sizga gapiryapman. Men sizni ayolni yoni bo'lmoqchi emasman. Yoki sizni ham yoningiz bo'lmoqchi emasman. Men faqatgina norasida go'dakni, o'sha farzandlaringizni, sizlarning xatoinglar bilan dunyoga kelib, hozir kunda aybsiz aybdor bo'lib qotgan farzandlaringiz nuqtai nazardan sizga gapiryapman. Gapingiz to'g'ri, bolalar begunoh bolalar o'rtida anaqa bo'lib qoldi. Xuddi shunaqa, Komilbek, bu kishining ham suhbatlarini men davom ettiraman. Mas'uliyat borasida to'g'ri. Lekin moddiy tomondan siz majbursiz farzandlaringizni ta'minotini qilib berishga. Alloh taolo Qur'oni Karimda astag'fir billah, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddalallohu ba'dhum 'ala ba'din va bima anfaqu min amvalihim degan. Ya'ni erkak kishi oilasini ustida mana shu farzandlar ham oila deb aytiladi. To'liq javobgar doimi mas'uliyatli shaxs degan va ayolga bu gap gapirilmagan. Shuning uchun siz bu ayol bilan munosabatingizdan qat'iy nazar dunyoga kelgan farzandlarni kundalik ta'minotiga siz mas'ulsiz. Kerak bo'lsa mana shu farzandlar uchun 30 kilometrlar masofa bo'lganingiz tahsinga sazovor, qoyil, juda ham chiroyli, lekin bo'sh qo'l bilan emas, ukam. Ta'minot bilan mana shu 30 kilometr bosishingizni biz mana shu o'rinda sizga anglatmoqchimiz. Ya'ni mana shu farzandlarni bir kecha kunduzda tomini ko'tarib keldingizmi? Siz toki keyingi kelgunicha loyiq bo'ladigan haqqini ko'tarib keldingizmi? Mana shu narsani so'ramoqchimiz. Kechirasiz, masalan, kelib o'zini bir holatini tiklab turib, masalan, qaytib ketishligi bu farzandlari ta'minoti borasida gapira olmaymiz. Shuning uchun achchiqroq bo'lsa-da haqiqat uzr so'ragan ma'noda gapiryapmiz. Hali ham sizga bir okalik maslahatimiz, mana shu jamiyatda bir vaqtda, bir davrda yashab yurgan inson sifatida men bilgan narsani siz bilasiz, siz bilgan narsani men bilaman. Mana shu jamiyatda, mana shu kecha kunduzda men ishonchim komilki, o'zini jismoniy harakati bilan bemalol oilasini tebratadigan darajadagi mana shunday bir jamiyatda yashayapmiz. Va biz mana shunaqangi xizmatlar qilyapmiz kerak bo'lsa, bu narsa biz uchun og'ir emas. Og'ir ishlarni, qora ishlarni boshqalar ko'rganda, men qilmayman bu ishni deb turib, chekiga suradigan ishlarni qilganmiz biz ham shu davrgacha. Va hech qachon o'zimizni aybdor sanamaganmiz. Muhammad, sizga mana shu tomondan men maslahat beramanki, hali siz 10 yil ish qidiribsiz, yana 10 yil ish qidirishingiz mumkin ukam. Lekin farzandingiz, kechirasiz-u, balog'atga yetib, allaqachon sizga tabiiy bo'lmaydigan yoshga yetib bo'ladi. O'sha yoshgacha ulgurib qoling ukam. Mana shularni ta'minoti bilan shug'ullanib, mayli sizga loyiq xizmat topilgungacha men sizga bir ulamoni maslahatini misol qilib keltirdim. Siz kundalik xizmat bo'lsa-da, ish bo'lsa-da, og'ir bo'lsa-da, qo'lingizdan kelgan ishni qiling-da, keyin vijdoningiz xotirjam dam oling, oyog'ingizni bemalol cho'zib dam oling. Men sizga mana shu narsani shu jamiyatdagi jinsdosh inson sifatida, bir erkak sifatida do'stona bir sizga maslahat bermoqchiman. Og'irroq gapirgan bo'lsam uzr so'rayman ukamiz. Sizdan bu narsa uchun uzr so'rayman. Muhammadxon aka, eshitgan, ko'rgan, bilganlarimiz orasida shunday oila deb bo'lmaydi, shunday munosabatlar bor-da rostdan ham. Uchrab turadi. Siz nikohingizni mana shu ayolga munosabatingiz yaxshi ekan, o'zingiz boshida aytdingiz. Hali 3-chi ayol bilan nikohdan o'tishdan oldin endi bir oila bo'lsin. Balkim bo'lganda yaxshi bo'larmidi degan bir o'y bilan so'rayapman-da, nima sababdan nikohdan o'tmagansiz? Nima sababdan oila bo'lib yashamagansiz? Bugungi kunda shuncha mashmasa, shuncha holat, shuncha bir gap so'zlar bo'lmasdi-da. Yo'q, men bizni boshida normalni hammasi joy-joyida edi. Shiman bor edi, boya aytganday hurmatli qo'rak etganlarida bu men xuddi aytgan og'ir ish bu qo'limdan kelganini qilganman. Buni masalan hamma biladi, ko'rishgan ham, bilishgan ham. Men ko'chaga tashlab. Nimaga uylanmagansiz shu ayolga? Nimaga uylanmagansiz qonuniy? Nimaga? Masalan, sizlar bunday ko'cha, kuyda hech kimdan xoli bir tanishib qolmagansizlar-ku. Nimaga bu narsani aytayapman? Chunki bularni sobiq qaynonalari, o'tib ketgan turmush o'rtoqlarining onasi
yaxshi niyat bilan sizga turmushga bermoqchi bo'lganlar-ku aslida, to'g'rimi? To'g'ri. Nimaga qonunan nikohdan o'tmagansiz? Ko'nglingiz bor ekan, yashamoqchi bo'lgan ekansiz, nima sababdan? Onangiz xush ko'rmaganmi? Onangiz qarshi bo'lganmi? Nima sababdan? Bilmayman, bu savolingizga qanaqadir javob berishni. Demak, xohlamagansiz, xohlamagan ekansiz. Nima qilasiz bitta ayolni baxtsiz qilib? Agarda men xabar olmay, umuman boshqa teskari qarab, yo'q, men ta'minman deganimda. Hocam, qarash, qaramaslik, munosabat haqida gap ketmayapti, ta'minot haqida gap ketyapti. Aniq qilib gapiraylik. Men nima olib bermayapman? Kiyimini, qo'limdan kelsa oziq-ovqatini etgan joyiga olib boraman, etgan joydan kelyapman. Bansiz hammasiz yuguryapman-ku. Singlimizdan so'raymiz. Singlimizdan so'raymiz. Singlimiz qanaqa darajada farzandlarini ta'minotini qilyapti? Oxirgi marta qachon olib berdingiz bolalarga narsa? Qani, savolga aniq javob bering. Mana sizga savolingizga men aniq javob beraman. Men ishlayotgan paytimda kunlikamni bolalar bilan chiqib remont qilib, uy ustachilik qilib yurgan paytda odamsiz aytganda bir oy ishlasangiz, ishingiz tugasangiz, uy egasi yoki davlat o'sha ilk korxona oyligingizni beradi. Har ikki kunda telefon qilib turib, qoningizni ichib, bo'lar bo'lmas narsani yozib, bo'lar bo'lmas narsani gapiraverib, chaqirib olgandan keyin siz 2-3 kunlab ishga bormasangiz, sizni ishdan haydab yuboradi. Mana bir oy ishlaganingizdan keyin qo'lingizga pul tushgandan keyin olib borasizmi bu narsani ko'tarib? Yo, 2 kun ishlayapsiz, 2 kundan keyin boshqa yerda ishlaysiz, boshqa yerga qidirib, tanishlaringiz ham aytadi, o'rtoq ili ishlagan deydi. Ili bo'lmasa, borganda xotiringni oldi, o'tirgin deydi. Shuning uchun men sizga gapirmoqchi bo'lgan gapim, siz biror bir narsani kutib yashashdan uzoqda o'zingizni tuting. Va mustaqil o'zingiz harakat qiling. Va men mana shu jamiyatda bir zamondosh sifatida sizdan mana shu narsani gapira olamanki, bemalol oilangizni tebratadigan darajadagi Alloh taolo sizga kasb-korni berib qo'yadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytgan, farzandlari dunyoga kelar ekan, rizqiga biz kafilmiz degan. Siz kafil emassiz rizqiga, Alloh kafil bo'lgan. Faqat biz to'g'ri yo'nalish qilishimiz kerak, niyatimizni to'g'ri qo'yishimiz kerak va harakatimizni to'g'ri qilishimiz kerak. Sizga mana shu narsani gapirmoqchimiz. Mana shu o'rinda biz ozgina hissiyotga berildik, ba'zi o'rinlarda jahlimiz chiqqan holati bo'ldi. Bu insonga xos bo'lgan bir odat, balki illat bo'lishi ham mumkin. Lekin shunga qaramasdan biz jon kidirayotgan narsa o'zi asli boshqa bir narsa. Kimgadir bir gap qaytarish yo og'iroq gapirish emas o'zi aslida. To'g'ri. Jamiyatdagi mana shu illatni to'g'rilashga qaratilgan bizning fikrimiz. Afsuski, jamiyatda bor shunaqa insonlar, biz ko'rib turibmiz mana bu narsani. Shuning uchun shariat nuqtai nazaridan qiz turmushga chiqayotgan paytida nasli u dunyoga kelishga sababchi bo'lgan inson nomi bilan aytiladi. Unga g'amxo'rlik qilgan, uni parvarish qilgan inson nomi ishlatilmaydi bu joyda. Ana shuning uchun otalikdan voz kechtirish degan bir iboraga men urg'u beryapman. Qanchalik darajada biz buni haqiqatdan qo'yishga haqlimiz? Mumkin, masalan, haqiqatdan shu inson shuni otasi deyiladi, lekin bu inson masalan begona bo'lishlari mumkin. Bu insonga faqatgina o'zini farzandini ko'rishga ruxsat berishlik ma'nosidagina masalan o'shanaqangi muoraza qilishligi zarari yo'q aslida. Chunki farzand jamiyatda o'zi otasi borligini biladi. Farzand kimni nasidan ekanligini biladi. Bu narsa ochiq-oydin bo'lishi kerak albatta. Shuning uchun bu tomonini ham albatta gapirib o'tishimiz to'g'ri. Yana bitta tarafiga qo'shimcha qilaman. Mana suhbat jarayonida ham biz hadib endi bitta shaxsni yomon otliqqa chiqarmaylik. Mana boya aytganlari farzandlarimni ko'rish uchun karantin davrida qanchadir masofadan bosib keldim. Endi otalikdan mahrum qilish bu otalikka noloyiq degan gapda endi bu. Endi bu insonda shu kilometrdan bosib farzand oldiga keldimi, unda otalik mehri bor. Nima uchun biz ota mehri bo'lgan insonga bu masalani hozir ko'tarishimiz kerak? Ikkinchidan, to'g'ri, hamma yoq moddiyatga borib taqalyapti. Lekin bu inson ham harakat qilyapti. Harakat qilmasdan uyda o'tirgan joyini biz ko'rmadik. Yetyapti, men ishlayman. Harakat qilyapman deydi. Harakat qilgan paytimda boraman. Harakatsiz emas. Qanaqa turib biz harakatsiz, harakatda bo'lgan insonni mayli kam topayotgandir, yetkaz olmayotgandir, ko'p topolmayotgandir. Bu holatda biz nima uchun buni otalik huquqiga biz qandaydir fikr berishimiz kerak? Bu yer harakat qilyapti. Farzand uchun harakat qilyapti. Shuni ta'minoti uchun oz bo'lsa ham harakat qilyapti. Maqsuddin aka, yana mana shu o'rinda uzr qo'shimcha qilamanda, shunaqa qabila bo'lgan ekan arablarda. Bular hech qanaqa moddiyotni o'ylamas ekanda hajga otlanishar ekan.
tabii savol da, hacga boradigan odamda ma'lum bir mablag' bo'lish kerak. Keyin payg'ambar alayhissalotu vasallam mol dunyo deb gapirildi. Mo'min kishining molini qurolga o'xshatganlar, anjomga o'xshatganlar. Anjom bo'lmasa hatto taom pishira olmaymiz biz. Qo'limiz bilan qaynab turgan yog'ni aylantira olmaymiz. Shuning uchun farzandimizni bog'chaga bersak ham moddiy ta'minotga biz e'tibor berishimiz kerak. Maktabga olib chiqsak ham egnidagi kiyimiga, o'qimish darsliklariga, moddiyotga e'tibor berishimiz kerak. O'zimiz ham moddiyot bilan agar sug'orilmasak, kun bo'yi harakatda bo'la olmaymiz. Bu narsani biz tan olishimiz kerak. Nasriddin aka, mana jamiyatda shunaqa erkaklar borki, biz ko'rib turibmiz shuni misolini. Hazrat Umar o'sha paytda shunaqa bir chiroyli ibora ishlatganlar. Bular hajga hech qanday mablag'siz yo'lga chiqar ekan. Keyin odamlar musulmonlar qiziq so'rar ekanda, eng yomon tomoni keyin yo'lda pul qolmagandan keyin tilamchilik qilar ekan. Hazrat Umar bularni koygan ekanlar, ushgan ekanlar. Qanaqa odamsizlar-sizlar u? Qo'linglarda mablag'inglar yo'q, hech narsani o'ylamaysizlar, lekin hamma qiladigan ibodat sar otlanyapsizlar deganda, biz Xudoga tavakkal qiluvchilarmiz degan ekan. O'zini oqlab Hazrat Umar, sizlar tavakkal qiluvchi emassizlar. O'zingizlarni tavakkal qiluvchi odamga sovagan dangasasizlar degan ekanlar Hazrat Umar. Men jamiyat erkaklarini shunaqa ikki toifaga bo'laman. Ya'ni o'zini go'yoki mehribon, o'zini go'yoki farzandlariga qo'lidan kelgancha harakat qilishga solib olayotgan dangasa erkaklar toifasiga bo'laman va haqiqatan o'zini oilasiga yordam berishga harakat qilayotgan erkaklar toifasiga bo'laman. Erkaklar xuddi shu ikki toifaga bo'linadi. Xohlasak ham shu, xohlamasak ham shu. Men shuning uchun jon kuydirib gapirishimga qaraganda erkaklar shu narsaga o'ziga xulosa chiqarib olish kerakki, bu ikkinchi toifadan bo'lib qolmasin. Haqiqatan harakat qilsinki, Alloh taolo unga bu imkon topadi. Urush yillaridan keyin inson non topa olmagan-ku. Insonlar bir-birdan non uchun mehnat qilgan. Bir-birdan non uchun mehnat qilgan. Lekin qani bizning zamonamizda arzimagan bir xizmat uchun qancha haq olish mumkin? Kamil, men yoshimancha ulug' odamman. Hali aytganingizda hayot oson emas. Ishlash kerak, yugurish kerak, yelish kerak. Ba'zan betinim ishlaganingizda ham qo'lingizda o'sha mo'ljallagan mablag'ni ola olmaysiz. Mana ertadan kechgacha agar remont bilan shug'ullanadigan bo'lsa, men ham o'zimni qaysi bir o'g'lim yevro remont bilan shug'ullanadi, og'ir ish. Murakkab. Undan keyin kelib boshqa bir joyda mardikorlik qilib bo'lmaydi. Va ayrim nimalar bor, ishga soluvchilar uyni egalari mablag'ingizni yo yarmini g'irromlik qilishadigan holatlar ham bor. Shuning uchun biz hozir Kamil, mana endi masalan shu otalikmikan maslahatim. Farzandlarni yana ham bundan keyin bundan ham ko'proq g'amxo'r bo'ling. Er xotinni urishi dokoromorni qurish. Bu kishi bilan yarashib ketarsiz. Bu kishini ham xuddi ijobiy qahramonu juda jabrdiydiga chiqarib qo'ydik. Shahnoza, biz singlimiz shunaqa emasmi? Yo'q, albatta bu kishi ham har bir qadamni o'ylab bosishi kerak. Va albatta tilni tiyishga, bir odamni sharoitini tushunishga o'rgatish kerak. Er xotin qo'sh ho'kiz deganni bekorga emas, og'ir gap. Men ho'kizmanmi deyishim mumkin? Yo'q, albatta. Birga tortish kerak oilani, ro'zg'orni, yukini. Men urushganim yo'q, mana bugungi kungacha men urushganim yo'q, kecha ham yaxshi, chiroyli gaplashdik. Barakalla, bo'ldi to'g'ri. Har borganda urushmayman, qo'limdan kelgancha nima bo'lsa so'rayman. Oilas bitta oilani tanlab, bitta oilani yurg'izsiz, ana o'shandagina ishingiz ham yurishadi. Yana munosabat. Bo'lmasa sizning ishingiz yurishmaydi. Munosabatni muhokama qilmaymiz deb qayta-qayta aytdik. U sizlarni shaxsiy ishingiz. Bolalarga ham ta'minot qilib bera oladi. Biz qanday qilib xatolikni muhokama qilishimiz mumkin bu yerda? Bu xato. Biz faqatgina farzandlaringiz uchun jon kuydirib gapirishyapti. Farzandlaringizning kelajagi, bugungi kundagi ta'minoti. Ikkalangizning munosabatingiz. Oldin oilasi tinch bo'lib bitta ishni ushlash kerak-da, oxirigacha. Men har kuni kesin deyotganim yo'q, bolalarga pul. O'sha oylik maosh olganda kesinli bo'ldi. Men shunga roziman. Faqat uydagilariga aytib kesin. Ana oyijon hatto onalari hatto oyijon nabiralaridan xabar olishga qo'rqadi. Menimcha uje kelarlik tavsiyalarni berdik. Menimcha bundan ortiq o'zi ortiq. Xatoni har ikkalasi qo'ygan, i xatoni ham har ikkalasi to'g'rilash kerak. Bu yerda yana qaytaradigan bo'lsak, ikkita shaxsni yo'l qo'ygan xatosiga farzandlar jabr deydi bo'lish kerak emas. Har ikkalasiga bitta maslahat. Xatoni yo'l qo'ydingizmi o'zingiz? O'zingiz to'g'rilang.
farzandlar gunohkor bo'lmasin. Farzandlar bu yerda jabrdida bo'lmasin. Men oxirgi aytsam maylimi? Gapirsam. Marhamat. Men aytmoqchi bo'lganim, sizlarga ham katta rahmat, shunchalik bizaman bu qoilandan qarshingizda eshitganlar ham. Ko'p narsalar bu yerda to'g'ri aytildi. Men 100% aniq qo'shilishaman. Men aytmoqchi bo'lganim bolalarimni men yaxshi ko'raman. Ben bollarımı hiç kimseye aralaştırmam. Şu paytgacha bunu hemen biladi. Uyumdakiler, mesela özümge karşısayam, özüm ne kibolsayam, ben barıp korup gelemem. Katta oğlumu bana koramadım, okulayım, bucu. Ne dedi, yaşıydan görmeyenden ki, atadığa mekhir uygulanış gereği, bolla gelmem. Nispeten. Katta oğlumu kop görmeyenden için, katta oğlumda unçalı mekhirim yok. Mana bu kichkinam esa bu umuman boshqacha, buni hamma biladi. Men aytmoqchi bo'lgan narsam, ham otadan mahrum qilish, bu narsa kerak emas. Men bu narsaga o'zim qat'iy qarshi chiqqanman. Qo'lim xudo xolasi ishdi, siz aytgan ishlari yaxshi yurishib qoladi. Yaxshi bo'lib ketar hali, bu kunlarni ham kulib eslab o'tirarmiz. Mehr olishni xohlasangiz, avvalambor siz mehr bering. Ana shundagina sizga mehr qaytishi mumkin. Öz ben aytmoqchi bo'lgan narsam, bu narsalarni nima deydi, oilani narsani ko'chaga olib chiqishi yaxshi emas. Tim bo'lsa ayol kishiga, musulmon ayol kishiga umuman yarashmaydi. Ha, mana eski kishilar gapirdi. Biz mana shu narsaga sababchi bo'lib qolishimiz kerak emas o'z aslida. Shu uchun ham muhokama. Mana shu muammo chiqmasligiga biz oldindan yo'l qo'yib bermasligimiz kerak. Jamiyatda kechirasiz-u, menga falon odam fismolon qilib berish kerak, falonchi falon burchida zimmasi mana bu majburiyati bor deyapmiz-u. Men o'zimni nima majburiyatim bor jamiyatni oldida, farzandlarim oldida qanaqa burchim bor degan savolni o'zimizga bermayapmiz. Muammo shunda. Agar mana shu muammolar vaqtida to'g'rilanganda edi, shu darajaga yetib kelmasdi va kechirasiz efir yuzini ko'rmasdi bu ehtimol. Bizni ham maqsadimiz Komil. Sizning oilangizning masalasini muhokama qilish emas. Buni ko'p takrorladik. Hozir ham shu maqsadda turibmiz. Faqatgina farzandlar borasida, begunoh go'daklar borasida qonuniy nuqtai nazardan haq-huquqingizni eslatib, majburiyatingizni eslatib, shuni aytmoqchimiz xolos. Sarvinoz, boshqa gapingiz yo'qmi? Yo'q, boshqa gapim yo'q. Bildirilgan fikrlar, mulohazalar, ishtirok uchun barchangizga rahmat aytamiz. Mana shu erkak va ayolni farzandlarini oila demayman. Mana shu bolalarni, begunoh go'daklarni taqdiriga befarq bo'lmaganingiz uchun ham rahmat aytamiz. Doimo sog'-salomat bo'ling. Muhtaram teletomoshabinlar, masalani ko'rdingiz, eshitdingiz, tingladingiz. Maqsadimiz qayta aytaman, o'zimizni oqlash uchun emas. Bu ikkala insonning munosabatini muhokama qilish emas. Chunki bunday munosabatlar bor jamiyatda. Uchrab turadi. Gohi-gohida bo'lsa-da uchrab turadi. Ana shunday munosabatlar uchrab turmasligi uchun. Aslida endi parda orti mehmonimiz aytdilarki, aslida niyat unday bo'lmagan. Qaynona yaxshi niyat bilan turmush berishga harakat qilgan sobiq qaynona chiroyli risoladagidek oila bo'lish tarafdori bo'lgan. Lekin nimadir sabablar bilan masala bu tomonga burilib ketgan. Ana shunday bo'lmasligi uchun, jamiyatda ana shunday munosabatlar davom etmasligi uchun va ana shunday munosabatlarning natijasi farzandlar, begunoh farzandlar. Hozir men bularni qizchalarini ko'rdim. 10 oylik chaqaloqni ko'rdim-da. Umuman nima xayol o'tdi, nima fikr o'tdi, buni yosh bolasi borlar, onalar, otalar, oilasi borlar juda yaxshi biladi. O'sha farzandlar begunoh go'daklar aybsiz, aybdor bo'lib qolmasligi uchun xulosa chiqarish o'zingizdan. Xulosani o'zingiz chiqaring, bizning niyatimiz oilangiz mundarijasi faqatgina yaxshi mavzular bilan bo'lsin. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.